Ulug' Tengri taolo tubaran assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun seshanba 1399-yil jadda oyining 23-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor, Bek TV yoyillaridan. Afg'on davlati va Taliban guruhi orasida Dohada joriy muzokaralarning ikkinchi davra boshlanishi bilan Jauzon viloyatining bir qator yashovchilari va madaniy jamoatchilik faollari tomonlarni otashkesinga qaror qilishini xohlaydi. Ayni holda ushbu viloyatning ayrim yashovchilari mamlakatning amniyati vaziyatini xavotirli deydi. Balx viloyatida yuz bergan bir qurolli hujumda 5 harbiy o'z jonini qo'ldan berib yaralangan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qul urdu maqomlarini Bek TV'ga aytishicha, mutasoyil bo'lgan 2 shaxs ushbu qul urdu mansublari bo'lgan motorga qarshi hujum etgan. Natijada esa bu qul urduda harbiy xizmat bajarayotgan 3 ayol jon berib va boshqa bir ayol va bir erkak ham yaralangan. Foryob viloyatida bajarilishi rejalangan motorbomba hujumini o'nga olingan. Polis so'zlovchisi Karim Yurishga ko'ra, talabalar ushbu viloyatning Almor tumanining markazida entori modellardan to'ldirilgan Humvee tipli bir motorni portlatishni maqsad qilgan edi. Biroq hadafga yetmasdan amniyat kuchlarini amali bilan dushlangan. Yurishning aytishicha, bu jarayonda 2 talab ham halok bo'lgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Bag'lon viloyatida bajarilgan amaliyotda muxaddara moddalarining qochoqchiligiga aybli bir nafar ushlangan. Polis so'zlovchisi Amajoyit Bashoratni Bek TV'ga aytishicha, mahoratli shaklda 2 kg muxaddara moddani sarochi tipli bir motorda joylab va uni Ningarhor viloyatidan Qunduz viloyatiga o'tkazishni qasd qilgan shaxs ushlangan. Hozir esa tashqi xabarlar. Tramp Kubani terrorchilik faoliyatlari bajariladigan mamlakatlar ro'yxatida kirgizdirdi. U bu mamlakatni Venezueladan orqadoshlik qilish uchun terrorizmni himoya qiladigan mamlakatlar ro'yxatida joy bergan. Kuba bu odamni siyosiy fursat talab qilish biladi. 2015-yilda Barak Obama bunga qarshi amal qilib, 50 yildan ko'proq qarama-qarshi bo'lgan mamlakatlarni ulashtirish uchun uringan edi. Koronavirus kasalligini davolash uchun ilk bor tomchi tayyorlashga hissa olgan BioNTech va Pfizer shirkatlari 2021-yil davomida vaksin tayyorlash uchun oldindan maqsad qilingan reja 1.3 milliarddan 2 milliard dozga oshishini aytgan. Bu maqsad amalga oshganda joriy milodiy yil davomida 1 million insonni vaksin bo'lishi mumkin. Va xalqaro atom enerji boshlig'i uraniyam mezonini 20% ortirish uchun Eron tomonidan olingan odam va bu nihoyat tekshiruvchilariga jarayonni tekshirish uchun fursat berilmaslik amaliga qarshi Eronning bu bo'limini to'g'risida olingan qarorlarni qayta takrorlanishini istagan. Rafael Grossi bu mamlakat tomonidan bajarilgan ushbu amal Eron davlatiga yordam bermaydi deydi. Amerika tashqi ishlar vaziri Mike Pompeo ham bundan oldin bunday harakatlarga qarshi munosabat ko'rsatgan edi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha, xayr, omon qoling.